بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز دين داشتر، سيز بزو خاندانمزجا يعني رمضان شكوها، رمضان آي يقلش كل مقتا. الله تعالى بو كلرگي يتكزگنگا و قيامت كنو دا نا مالمز نا فرزلرمز منفعت برميدگان كن اچون سواب‌لرنى زخيرة قلش امكانيتنى بيرب ترگن. الله تعالى حمد سنالر بسن. من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رمضان روزسن ايمان و طاقت الى تتسى گناهلر كجرلده ديگن پیغمبر صلى الله عليه وسلم گه درود و صلواتلرمز بسن. خوش گلدن اي رمضان. سن بر يل اوتب ینه بزنين خاندانمز گه تشرف بيرمقدسن. بر يل آرسده قنچدن قنچ انسانلر وفات اتده و قنچدن قنچ انسانلر دنیاگه کلده. Bir jamoa insonlar hidoyat topgan bo'lsalar, bir tudasi esa zalolatga ketdilar. Qanchadan qancha insonlar boy bo'lgan bo'lsa, qanchadan qancha insonlar faqirga aylandi. Va bir jamoa insonlar baxtli bo'lgan bo'lsa, qolganlari baxtsiz bo'ldi. Sen yana bizning xonadonimizga savoblarga ega bo'lish va gunohlardan forig' bo'lish imkoniyatini berish uchun kelding. Xush kelding ey Ramazon. Azizlar, Ramazon ro'zasi kelib, go'yoki bizga ey ko'zlar, gunohlarga nazar solishdan to'xtang. Ey tillar, g'ibat, bo'xton, ig'vo qilishdan, insonlarning qalbini og'ritadigan so'zlarni aytishdan to'xta. Ey jism, Alloh harom qilgan narsadan o'zingni uzoqlashtir deya keldi. Ramazon ro'zasi insonlar qo'liga qarata. Ey qo'llar, insonlarning qonini to'kishdan to'xtang. Uylarini buzishdan to'xtang. Tinchligini yo'q qilishdan to'xtang. Allah harom qilgan narsalarni ushlashdan, Allah harom qilgan narsalarni olishdan to'xtang. Ey oyoqlar, Allah harom qilgan yo'llarga yurishdan to'xtang. Ey qorin, Allah harom qilgan narsadan to'xta deyish uchun keldi. Ulamolarimiz aytadilarki, Rajab oyi ekin ekish oyi bo'lsa, Sha'bon oyi sug'orish oyi, Ramazon esa uni hosilini yig'ish oyi deb marhamat qilganlar. Alloh taolodan so'raydiganimiz barchalarimizni yana takror etamiz. Ushbu ulug' ayyomni muboraklik qilishini, Ramazon ro'zalarini bekami ko'z tutib olib, onadan tug'ilgan go'dak kabi begunoh bo'lishlikni hammamizga nasib qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.